Çınma. Adası, konuşum kani. Seko yap ki teyze. Vay, yap ki? Keçe ayken de mi? Yapın borluğunu bilemem. İrte tan sakardan. Ketmesen kere gendir, oşu oturuşke. Vay, adası, doğru. Yap düştün ki. Lekin tayyorgarlik ko'rishim kerakmi? Qanaqa tayyorgarlik? Tog'ora pog'ora kerak bo'lsa, ana haydovchimga aytsang, bir pasta olib beradi. Voy, dadasi, bir ham zamondan ortda qolib ketgansiz ey. Hozir gaplardachi, faqat dollardan berishadi. U tog'ora degan narsalar qolib ketgan. Bo'lmasa nimaga so'p azon aytmasdan ketyapsan? Axir o'tirishga borishim uchun tayyorgarlik ko'rishim kerakmi? Salonchimning mijozi ko'p. Hali ham baraka topkur. Mani ertalabga yozib qo'ydi. Faqat sochimni turmaklash uchun. Ana undan keyin makiyaj bor. Manikür, pedikür degan narsalar. Adasi, siz buni qayerdan ham tushunardingiz? Bolalar nima bo'ladi? Azjonni siz maktabga tashlab qo'yasiz. Qaytishda akasi olib keladi. Sen o'g'limizni bo'yniga og'ir ishlarni qo'yapsan. Hali ukasiga qarash, hali uy ishlari. Axir u ham hali bola-ku, bo'yi bor ekan deb bunchalik ezurmi u bolani? Ha deb yonni og'irmang. Qaytamgacha pishiq bo'ladi. Hali endi 12 ga to'ldi-ku. Adajonisi hech narsa qilmaydi. Qaytamgacha pishadi, hayotga tayyorlanadi. O'zini o'zi eplab, bemalol o'z o'rnini topib ketadigan yigit bo'lib katta bo'ladi. Siz indamang, o'z holiga qo'ying. Ko'p gapirmasdan-chi, qani puldan cho'zing. Uning adasi qancha kerak? Ancha kerak. Ana, shkafda turibdi. Qancha kerak bo'lsa olasan. Menga so'zlari o'tmasligini juda ham yaxshi biladi. Lekin baribir bir marta asabimga tegib olish kerak. Farzandlarim nima qilishayotgan ekan? Olifta xotinim hech kimga gap bermay maqtanib o'tirgan bo'lsa kerak. Boy xonadonning qiziga uylansang, tiling ham qisqa bo'lar ekan. Ey rahmatli onam, onam. O'shanda aytgandilar, "Bolam, teng tengi bilan" degan maqol bor deb. Hozir sevdim, o'ldim deb uylamasan, keyin afsus qilmagan o'g'lim degandilar. Chunki hayot faqat sevgi muhabbatdan iborat emas. Sen sevgan qizni surishtirib keldim. O'ziga to'q, biznesmenning erkagina qizi, o'zidan boshqani yaxshi ko'rmaydi. Nahotki sizni o'g'lingizni yaxshi ko'rib qolibdimi deb qo'shnilari hayron bo'lishdi. Aslida rostdan ham u meni sevib qolganmidi? Yoki fotihasi buzilganiga o'zini sevgan qilib ko'rsatib, menga tegib ketaverganmikan? Lekin men uni chindan yaxshi ko'rib qolgandim-ku. Eh, bechora onam. O'li o'lguncha meni bolalarimni boqdilar. Xotinim faqat tug'ib berdi-yu, yana o'zini o'tirishi-yu gaplaridan bo'shamadi. Qomatim buziladi deb ona suti bilan ham boqmadi. Yo Alloh qudratingdan. Dunyoda ona so'zi yagona bo'lgani bilan onalar har xil bo'lar ekanda. Ey toba. Oy, eshik ochiq ekan. Voy, Alisherjon, siz kelib qoldingizmi? Vohliroq kelib qopsiz, bolam. Yo'man kech qoldimmi yig'ishtirishga? Men erta kelib qoluvdim. Bo'pti, Alisherjon, bo'lmasa sizga xalaqit bermay, tushlikka chiqqaningizdan keyin kelib tozalab olarman, maylimi? Yo'q, bemalol tozalavering. Tushlikkacha meni kutib o'tirasizmi? Endi kutib o'tirmay nima ham qilaman? Bitta o'zim yolg'iz bo'lsam, uyga borib ham nima qildim, bolam? Men borganimdan keyin o'zi zerikaman. Baribir uyda ham hech kimim yo'q kutadigan. Qatqa ham shoshaman, bolam. Bu yoqqa kelsam, hammani ko'raman, gaplashaman, dardlarimni unutaman, bolajonim. Hozir birpasda artib surtib tozalab ketamanmi? Mehropa, shuncha yildan beri ofisimda ishlaysiz. Lekin sizni yaqindan bilmas ekanman. Nega uyimda kutadiganim bo'lmasa deyapsiz? Yoki yolg'iz yashaysizmi? Alisherjon, ancha yillar avval
turmush o'rtog'im bilan 5 yashar farzandim avtohalokatga uchrab joyda vafot etishgan. Men endi qattiq jarohat olmagan ekanman, shifokorlar asrab qolishdi. Shundan beri yolg'iz yashayman. Ba'zida nimaga tirik qoldim deb o'ylab ketaman. O'sha paytda oilam bilan birga o'tib ketsam bo'lardi. Ammo lekin Allohdan qo'rqib shirk keltirmayman, bolam. Shundan beri yolg'iz o'zim yashayman. Oila muqaddas ekan Alisherjon. Ko'zimni yumdim degunimcha menga talpinib kelayotgan bolamni ko'raman. Yig'lab-yig'lab uxlab qolaman. Nafaqangiz kammi deyman-da, ishlab o'zingizni qiynamayapsizmi? Bir o'zimga qancha ham pul ketardi. Uyda o'tirsam zerikib qolaman. Betga kelsam xodimlarimdan gaplashaman, gurunglashaman, ancha g'amlarimni esimdan chiqaraman bolajonim. Baraka topgur. Bundan tashqari siz ochib qo'ygan ikkita dorixonangizda ham ishlayman bolam. Kechqurun charchab kelaman-da, u bu narsa yegandek bo'laman-u, shundan charchab uxlab qolaman. Bolasiz uy shunaqa ekan. Bolasiz uy odamni yutvorar ekan. Qana qilaman endi? Mana shunaqa gaplab direktor bolam. Ha, siqilmang opa. Agar ishingiz o'zingizga yoqayotgan bo'lsa, ishlab yuravering. Faqat o'zingizni charchatib qo'ymang. Rahmat. Baraka toping bolam. Alo. Alo dadasi. Nima deysan? Yaxshi ishlayapsizmi? Ha, endi siz gapma-gap yurgandan keyin biz kelamiz-da bolalardan xavotir olib. Yana boshqa topshiriqlari bormi? Kesatmang. Siz choyxonaga borganingizda men indamayman-ku. Menga qara. Mani choyxonam oyda bir marta bo'ladi. Sanikiga o'xshab har kuni emas. Aqlli o'g'limish. Sendan aqlli o'g'lim. Hozir uyga kiraveraychi. Biron yegilik buyurtma berarman. Mana 2 soatlarda borib qolaman, bo'pti. Bo'pti, sog' bo'l. Assalomu alaykum akajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisan bolam? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi elizman ajon. Rahmat bolam. O'g'lingiz qani? Qornim och dedi. Tuxum bilan kelmasa qo'r berdim. Yemayman deyapti. Voy, o'g'lim, nimaga akangni xafa qilyapsan? Menga akam bilan oyim ovqat yoqmaydi. Bu ovqatlardan sog'indi. Voy jonim bolam, men ham buving rahmatlining ovqatlarini sog'inganman. Lekin ilojimiz yo'q bolam. Ovqat yemasak bo'lmaydi. Qani bolam, nima ovqat yegingiz kelyapti? Xoddog yegin kelyapti. Xoddog yegin kelyapti? Buvam aytardilar, xoddog ovqat emas. Uyda pishirgan ovqatni yeb, mazza qilib, ham shirin, ham foydali yerdilar. Dedi, keling kelamiz, bir amallab ovqat pishiramiz. Aksiga olib, men ham o'sha tuxum qovurishdan boshqa ovqatni bilmayman-da, bolam. Dada, bir gap aytaymi? Oyimga biz bilan umuman ishlar yo'q. Na bir darsimni qildirmaydilar. Na bir men bilan qiziqadilar. Baholarim ham tushib ketyapti. Sinfda 2-3 o'qiydigan o'quvchilarni qatoriga tushib qo'yaman. Ustozim necha marta oyimni maktabga chaqirdilar, lekin oyimni borishga vaqtlari yo'q. Ha, mayli bolam, sen xafa bo'lma. O'zim seni ustozing bilan uchrashaman. Seni yaqin kunlarda repetitorga beraman. Ha, repetitorga qatnasam ukamga kim qaraydi? Bilasiz, oyimni o'tirishlari ko'p. O'tirishlar bo'lmasa buvimnikiga borib olib, kechgacha o'sha yerda o'tiradilar. Ada, ketdi, qornim ochib ketdi. Bolam, ovqatlagani bormaymiz. Uyga buyurtma beramiz. Hozir o'zlari olib keladi. Demak, senga xoddoq. Akasi senga nima? Bilmasam, yegim kelmasa ham, meni ham qornim och, mayli, mayli, lavash. Ha, bo'lmasam, ikkita lavash. Keyin bitta xoddoq. Ana. Bitta xoddoq ekan. Bo'ladimi, bolam? Oyimgacha-da?
Ha, o'zi oyim biqimdan kelganlar. Har doim qorlari to'q, xavotir olmay oyimni. Voy. O'g'lim, sen biqin degan so'zni qayerda o'rganyapsan? O'rtalarim bilan maktab boshxonasida zo'r ovqatlanib qolsak, zo'r biqin bo'ldi-ya, deyishadi. Ha, shunaqami, bolam? Qani, bo'lmasam uyga kiramiz. Qani, yuringlar. Ha, o'zimni bolalarim. Rashidov, nimaga maktabga bormasdan ko'chada yuribsan? Salom, siz ham maktabga bormadingizmi? Iya, hali sen meni so'roqqa tutyapsanmi? Senmi ustoz yoki menmi? Ha? Ustoz, oyimni maktabga chaqiruvdingiz, vaqtlar bo'lmayapti, bora olmayaptilar. Shunga yana so'raysizmi deb o'qishga borgim kelmadi. Hammani oldida so'rasiz, uyalamanmi, ustoz? Yaxshi, hammani yonida sendan so'ramayman. Hozir ikkinchi darsga kirasan. Mena ruxsat olgandi deyman, lekin bu oxirgisi, bilib qo'y. Oyinga kelsak, ular kelmasa, men sizlarnikiga boraman. Kelishdikmi? Yur. Ustoz faqat juda ham yomon bola demang. Buvimni ruhlari xafa bo'ladi-da. Chunki dadam to'polonchi, sho'x bola, ustozining gapiga kirmaydigan bola bo'lsang, buving sendan xafa bo'ladi deganlar. Seni xulqing juda yaxshi. Men seni yomonlamayman. Lekin baholaring tushib ketyapti. Balki senga dars tayyorlashingga sharoit yaratib berishmayotgandir. Faqat shular haqida gaplashaman. Xo'pmi? O'zing nega uy vazifalarini bajarmay kelyapsan? Maktabdan kelayotganimda ukamni ham olishim kerak maktabdan. U juda erkatoy. Oyim kelgunlaricha uni o'ynatib, ovqatlantirib, keyin kir yuvish kerak, uni olish kerak, changlarni artib. Shu oyimga qarashvoraman. Lekin sen baribir yaxshi o'qishing kerak. Buving xohlaganlaridek, dading kabi rahbar bo'lib ishlashing kerak. Esingdami? Buving rahmatlik majlislarga kelardilar. Ustozlar seni maqtashganda, tabillaringda alo baholaringni ko'rib, xursand bo'lib, "Bu mening nabiram-da", deb g'ururlanib qo'yardilar. Esimda, ustoz. Shu paytlar zo'r edi. Hozir bilasizmi, hayotimiz serkarlik bo'lib qo'ygan. Dadam nuqul uyning faizi onam bilan ekan, dedi. Ha, tushunarli. Lekin baribir o'qishingni tashlamagin. Hozir. Namuncha besabr silab boryapman mana. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Kechirasiz, tanimadim. Men o'g'lingiz Sanjarning sinf rahbari bo'laman. O'g'lingizning o'qishlari pasayib ketayotganligi sababli siz bilan gaplashgani kelgandim. Bolam ustoziman deng. Ha. O'zira tanimasiz, siylamas deyishadi-ku. Qani, kiramiz uyga? Yo, mayli, rahmat. Birovga kelgandim. O'g'limiz nima sho'xlik qilib sizni asabingizga tegdi? Sizni o'g'lingiz juda ham aqlli, odobli, namunali o'quvchilarimdan. Faqat baholari pasayib ketyapti. Balki uni dars qilishiga sharoit yaratib bermayotgandir sizlar. Siz sharoit yaratib bermayapsizlar deyishdan oldin hovliga kiring. Sharoit bilan yaxshilab tanishib chiqing. Anundan keyin gaplashamiz, xo'p? Kiring. Men sharoit deganda sizlarning boyligingiz, mol-mulkingizni nazarda tutayotganim yo'q. Xo'p, unda nimani nazarda tutyapsiz? Nega bola uy vazifalarini bajarmay boryapti? Siz ona sifatida nega ularni nazoratga olmayapsiz? Axir bolangizning kelajagi mendan ko'ra sizga ko'proq qiziq emasmi? Menga qarang. Siz ismingiz kim? Gulnora Akbarovna.
Gulnora Akbarovna. Siz bizani bolamizni taqdirini o'ylamay qo'yavering. Allaqachon adasi bilan bolamizni kelajagini, qaysi o'qishga kiradi, qayerda ishlaydi, hammasini kelishib gaplashib olganmiz. Siz u yog'idan xavotir qilmang. Siz bolamni darsini o'ting va uni tinch qo'ying, xo'pmi? U yog'i bilan ishingiz bo'lmasin. Ha, tushunarli. Ming afsus. Siz bilan kel vaqtimni ketkazibman. Yaxshimisiz Gulnoraxon? Yaxshi, rahmat. Qani uyga kiramiz? Yo'q, mayli, rahmat. Men birovga Sanjarning oyisi bilan gaplashgani kelgandim. Baholari pasayib ketayotgani uchun. Lekin biz bir-birimizni tushunmadik. Ha, oyisi tushunmagan bo'lsa, mana men adasi bilan gaplashasiz-da. Qani marhamat, uyga kiramiz. Qani marhamat. Mayli. Qani keling ustoz. Marhamat. Zumrad. Men sen choy damla. Men o'g'lim ustozi bilan maslahatlashadigan gaplarim bor. Yo'q, ovora bo'lmang. Men ketaman. Men bir narsaga tushunmayapman. Nega sharoiti yaxshi, o'ziga to'qsiz kabi bir oila farzandini darslarga ahamiyat bermayapti. Bilasmi Gulnoraxon? Avvallari buvim rahmatli o'g'limni o'qishlari, tarbiyasi bilan shug'ullanardilar. Biz er-xotin ko'cha, uy ishlari bilan ovora bo'lib, tarbiyani shu onamga yuklab qo'ygan ekanmizda. Endi onamdan keyin o'g'limda sal o'zgarish bo'ldi. U buvisini juda yaxshi ko'rardi. Balki o'sha sababdan siqilib, baholari pasayib ketgan bo'lsa kerakdi. Demak, bolangizga ota-ona mehri yetishmayapti. Iltimos sizlardan. Farzandingizga ko'proq vaqt ajratinglar. Hozir bularni ayni o'zgaradigan payti. Bola misoli bir nihol. Mehr, tarbiya, parvarish to'g'ri berilsa, ulkan bir daraxtdek ildizi mustahkam bo'lib o'sadi. Aks holda egri-bugri bo'lib, yomon yo'lga kirib ketish ham hech gap emas. Agar sizlarning farzandingizga vaqtingiz bo'lmayotgan bo'lsa, imkoniyatlaringiz bor. Yaxshi, mehribon, ziyoli bir enaga yollang. Yaxshi enaga ham ba'zan onadek mehribon bo'ladi. Menimcha bunga sizlarning sharoitlaringiz bor. Bu gaplaringizni albatta o'ylab ko'raman. Nima qilsak ham hammamiz kelajak avlodlarimiz uchun mas'ulmiz. Darslariga yaxshilab e'tibor beringlar. Uy vazifalarini bajarishda bilim bilan, kitob bilan o'qishiga vaqt va e'tibor ajratishlarini xohlab qolardim. Darslariga ahamiyat beringlar. Uy vazifalarini tekshirib turinglar. Bola uyda dars qilishi, bilim bilan shug'ullanishi uchun vaqt va e'tibor berishingizni so'rab qolardim. Sanjar juda aqlli bola. Uni kelajakda ziyoli, bilimli inson bo'lib yetishishini xohlaganim uchun ham qarshingizda o'tiribman. Farzandimizni o'ylab qayg'urayotganingiz uchun katta rahmat ustoz sizga. Albatta o'g'limiz tez kunlarda alochilar qatoriga qo'shiladi. Meni to'g'ri tushunganingiz uchun rahmat. Endi menga ruxsat. Yo'g'i, shundoq ketaverasmi? Bir piyola choyimiz bor. Onasi qani choyingni olib kechi? Nargunga tayyorlab qo'ying. O'tinglar. Yo'q, mayli, rahmat. Kelasi safar. Yaxshi qoling. Namujannas shunga. O'qituvchining vazifasi bolaning bilimi pasayib ketdi deb chaqib kelmasdan to'g'ri bilim berish. Bilimni normalni berib qo'ysin-chi, bola o'qimaydimi? Ey, menga qaragin. Shu ustozchalik bolamga mehrin yo'q-ku sani. Uni qayg'urishini sen qayerdan ham tushunarding? Agar sen u narsani tushunganingda ko'chada ona va dugonalaring bilan valaqlashib yurmasdan bola tarbiyasi bilan shug'ullangan bo'larding. Xo'p. Yaxshi. Men bolaga yaxshi tarbiya bera olmayman. Unda u chet elliklarga o'xshab enaga yollab qo'ya qoling, ha? Adasi? Nima deysiz?
Aytmasan ham özüm şunu oylab turuvdim. Lekin ishonchli enegani qayerdan topaman? Voy seni jonim. Voy, navarayni halitdan ishga chiqarib, noto'g'ri ish qilsan-ku. Hali navarang maktab o'quvchisi bo'lsa, hali u bilim olish kerak. Hali bilim olib bir ziyoli inson bo'lish kerak navarang. Bir ishni ushlash kerak bo'ladi. Qator lavozimlarga ishga kirish kerak bo'ladi. O'qib ziyoli bo'lsa, bir kasbni o'zi ushlasa, pulni o'zi uni quvlab keladi seni. Hali ham bo'lsa, ishidan bo'shatib olganda maktabga jo'natgin. Bo'pti mayli, keyin yana gaplashamiz seni. Bo'pti mayli, xo'p. Va alaykum assalom. Keling, keling. Yo'q, yo'q, charchamayapman bolam. Charchamang. Yaxshi yuribsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Kelin bola yaxshimilar, bolalar yaxshimi? Yaxshi yuribsiz, charchamang. Ha, men hozir bir pasta artib olaman, xo'p? Yo'q, bola, shoshilmasdan ishlayman. Agar shu mehrobani bolalarimga enaga qilib olsam-chi? Mehribon gap so'zlaridan ilmni qadrlaydigan ayolga o'xshaydilar. Uni ustiga qayerlaridir onam rahmatliga ham o'xshab ketarkanlar. Enaga bo'lib borasmi desam, xafa bo'lsalar kerak. Ha, balkim buvisi o'rnida borasmi desam ekan. Mehroba, sizda bir gapim bor edi. Sizni ishdan bo'shatsammi deb o'ylab yurgandim. Voy bolam, nimaga? Qaysi qilgan xatoyimga bir ikki marta kechga qo'yganimga shunaqa qilyapsizmi, jon bolam? Yo'q, endi bir bo'lib qoldi-da, mana shunaqa endi. Mehroba, men sizni ishdan haydash niyatim yo'q. Siz nima uyimga taklif qilmoqchiman? Bilasizmi, bolalarim buvisini sog'inib hamma narsadan ko'ngillari sovib qolishgan. Balkim siz shularni buvisini o'rnini bosarmidingiz? Shu desangiz, onamni o'rniga shu bolalarimga bir enagalik qilsangiz degandim. Albatta, oylik maoshlaringizni 3-4 baravariga to'layman. Hoy bolajonim, meni siz uyingizga taklif qilasiz-ku, men jon deyman-ku. Men dey beva ayolni siz uyingizga taklif qilasiz-ku. Men sizdan oylik olaman. Onalar ham bolalaridan pul oladimi? Navaralarni boqqani uchun. Ha, yo'q, endi shu shundoq tekinga deyishga meni ham tilim bormayapti, opa. Alisherjon, meni nihoyatda xursand qildingiz. Unga kelin bola nimadir keldi. Nima ham derdi? Qaytanga xursand bo'ladi-ku. Keliningiz baribir yoshda. Bolalar tarbiyasi bilan shug'ullanish unga qiyinlik qilyapti. Lekin bolalarim juda aqlli. Xavotir olmang. Aslo sizni qiynab qo'yishmaydi. Bolalar meni joni dilim. Sinimmi, ukammi, bolalarini o'zim katta qilib berganman. Faqat farzandlaringiz meni qabul qilsa bo'ldi. Albatta qabul qilishadi. Rahmat sizga. Ertaga yakshanba. Men o'zim sizni uyingizdan borib olib ketaman. Assalomu alaykum buvijon. Va alaykum assalom. Yuzingiz buvimni yuzlariga o'xshab nurli ekan. Voy buvijon degan bolaga nam tillaringdan urgulisan. Voy bolajonim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Anasi, bolakim. Bular mehrobon bolalar. Kecha o'zing bolalarimizga buvisiga o'xshagan bir enaga kerak deganinga shu enagani olib keldim. Endi sen bemalol ko'chadagi ishlaring bilan shug'ullanasan. Farzandlarim ishonchli qo'llarda bo'ladi endi, xudo xolasa. Sirim farzandinglarni menga ishonganinglar uchun rahmat sizlarga bolam. Voy, yaxshi bo'pti xolajon kelganingiz. Hovlimiz juda ham katta, hech ham zerikmaysiz, Rossiya ham ish ko'p. Mehroba faqat bolalarimizni o'qishi, tarbiyasi bilan shug'ullanarlar. Gapim tushunarlidir.
Vay, dede canısı, ben bunu narsa dedim mi? Kanı halacan, buraya gelikte hemimiz avukatlanamız. Otur iyileçe. Yürü ile balla. Ada canısı otayım. Ben sizi korsam, bu mesim uçup gidiyor. Uzun örgülüysem ben, tırlarıyla aylar. Mehrapa, yaxshimisiz? Ha, rahmat. Oturib zerikib qolmadingizmi, bacha? Yo'q, zerikkanim yo'q, mart qizim. Hazirmi Sanjarbek ham o'qishdan kelib qoladi. Zerikish yo'q. Men darslarni tekshirib o'tiraman. Xolajon. Endi o'zingizdan qolar gap yo'q. Men siz pul olmayman deganingiz bilan baribir erim pul beradi. Bilasiz, yana kiyim kechaklarini ham olib berib turibdilar. O'shanga faqat bolalar tarbiyasi, oshxona ishlari bilan cheklanib qolmasdan, hovli ishlariga ham ozgina qarashib yuborasizmi degandim. Ha, men bir o'zim ulgurmayapman, bilasiz-ku. Ha, mayli. Xolajon, to'g'ri tushunganingiz uchun rahmat. Kelgunimcha uylarni supurib, hovlilarni tozalab qo'yarsiz. Aytgancha ozgina kiram bor edi-ya. Yuvib qo'yarsiz. Uzr, xolajon. Mayli, yaxshi o'tiring. Xo'p, yaxshi o'tiring. Men. Bu sizga xizmatkor emaslar. Bizga enagalik qilyaptilar. Uyalmaysizmi? Yosh katta ayolga ishlarni qiling degan. O'zingiz nima qilasiz? Hadib ziyofatlarga bormasdan tozalang. Shu gaplarni dadam bilsalar bormi? Xolajonim, onaga unaqa qattiq gapir bo'lmaydi. Men o'zim oiladan so'rab o'tiruvdim. Demde işli bolsa, zirik fikir tutmadım, sonra geldim. Hemesini özüme işittim. Ülkemde mektebe bakacağız, abgesiz, bize avukat bir şey verseyiz, benimle ders kıldırsayız. Kim biz okula atkenimizde yüzge bağırıp, ertelep turgunumuzca yetkesiz. Çünkü iş kem mi siz gibi hocam? Ay bala canım, mehnetten hiç kim kem bulmayan. Kaytaki mehnet kısam, ben harekette bulsam ki, kesel bulmuyor hemen. Sen tırrınca gap poyliydiğin oda çıkardıyım ha? Onenge gap kaytarıyorsam sen? Ha? Ay! Ay kızım! Ne yürmez beni? Balanı urmayın. Ursayız et katadı. Ursayız bit katadı ona kımayın. Ozu bu akıllı bala bosa. Yatık da çüntürsiz ozu hamasını kıladı bu. Yaş bala ki o. O ki bala canım oy ozu morgulu. Yığılma, yığılma bala. O'zi aqlli bo'lasan, shirin bo'lasan, yig'lama, qo'y bo'lmay. Alo, assalomu alaykum. Gulnoraxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Rahmat, rahmat, yaxshiman. Sizga xush xabarni aytay deb telefon qilayotgandim. Bu chorakda o'g'lingizni hamma baholari yaxshi chiqdi. 2 ta 4 qolganlari hammasi 5 chiqdi. Rostdan ham xursandman. Siz bergan va'dangizda turdingiz. Qanday udaladingiz?
sizni maslahatlaringizga quloq solib, mollarimga yaxshi enaga buni topdim. Baribir qari bilganni pari bilmas deyishadi. O'shanga yoshi kattaroq bitta enagani topib uyga olib keldim. Juda yaxshi bo'pti. Sanjar ayniqsa meni fanim matematikadan juda ham kuchayib ketdi. Keyingi hafta biz uni fan olimpiadasiga jo'natyapmiz. Rahmat sizga ustoz. Qani endi hamma ham sizga o'xshab shu o'quvchilarning taqdiriga befarq bo'lmasa, yurtimizda bitta ham bir bezori, bilimsiz bolalar bo'lmasa edi shunaqada. Boringizga shukr. Uyimizga o'ting. Enaga onamiz bilan tanishasiz. Xudo xolasa albatta vaqt topib kiraman. Mayli, yaxshi qoling. Ko'rishguncha. Xo'p, rahmat, salomat bo'ling. Qiziq. Opa matematikani yaxshi bilar ekanlar-da. Bo'lmasa o'g'lim matematikadan olimpiadaga boradigan darajada kuchayib ketmasdi. Demak, adashmabman. Voy dugunajon, nimasini aytasan, Sali? Menga hamcha o'tirgan joyimiz juda ham yoqdi. Gapirma, anu Ayza bor-ku. Xudo xolasa men keyingi safar gapimni o'shda nishonlayman dedi u ham. Menga qara, anu qaynining nima ish qiladi? Nimadan xavotirlanasan? Voy, qaramaydimi bolaga? Menga manzadi, to'g'risi. Kech bo'lmadi. Umuman xavotir qilma, xo'p? Xo'p, jonim, xo'p. Xo'p, assalom, xo'p. Bu jon, men matematikadan olimpiadaga borar ekanman. Hoy, o'zim o'rgilib rostdanmi? Hoy, o'zim o'rgilib ma'lumotchi bo'lamdan o'zim. Bu jon, siz matematikani qattan bilasiz? Zo'r bilargansiz. Dadam matematikadan oliygohda dars berardilar. Siz adamdan o'rganganman. Shuning uchun men maktabda matematikadan eng a'lochi o'quvchi edim. Ha, demak, siz ham a'lochi bo'lgan ekansiz-da. Mana ikkita to'rt bahoyim qoldi. Xolos, keyingi chora albatta ularni 5 qilaman.
Ve yine sınıfta en yakış okuyduyan uzun balam. Oy uzun gürgülü yasal balam, ağlaç balam. İlahim itkenin kisin, sen akıllı balasan, sen iraden küçülü balı canım. Ağlaçı, doğu yürek, balı buluştu, senin küçüğün yeterdi balı canım. İş olamaz sen ki yasalım. Ha, rahmet. Bu can, siz bizim inegi buğumuzmaz, onamız bu polçiyiz halim. Çünkü onalar siz yokuşup, mehriban balışadılar. Mana oyim hiçam erkalab quchoqlab o'tirmaydi. Hatto ukamga qarashgan vaqtlari yo'q. Siz esa xuddi mehribon ajallarga o'xshaysiz. Sizni o'g'lingiz bormi bu? Ha, bola jonim. Senga o'xshagan o'g'lim bor edi mana. Yoshligida uni yo'qotib qo'yganman, bola jonim. Tushundim. Shuning uchun ham bizni juda yaxshi ko'rarkansiz. Yig'lamayin bu jon. Yaxshi ko'rasiz. Bilasin buvijon, ustozim menga yaxshi o'qisang, kelajakda dedangga o'xshab direktor bo'lasan dedi. Albatta, albatta yaxshi o'qisang, dedangga o'xshagan direktor bo'lasan, xudo xolisi. Lekin men direktor bo'lishni xolamayman. Chet ellarga borib, yaxshi o'qib, diplomat bo'lishni orzu qilaman. O'zimni diplomat bolamdan o'zim o'rgilay. Buva? Akam diplomat bo'lmoqchi. Diplomat bu sumka-yu. Voy. Mina adamda ham bor. O'zim o'rgulaysan-da, asalim. Voy, choyom. Voy, bera o'ldim. Voy, qayerdan kelib qopti, choyom? O'xshamadimi o'zi? Nasıl adı mı? Çaktı şikimi bolum, çaktı. Yaş mısınız? Orma yaptı mı? Çay deyin ki. Çaktı ya bolum, çaktı ya. Korkmaların, korkmaların. İşler sakımıydı. İşler sakımıydı. Su puyulardan kegendirdi. Arolan boylardan kek koyandırdı. Yaşayın bolum. Bu can. Telefon ko'tarmaydi bu. Toba. Telefonni o'chirib qo'yishga balo bormi? Ovora bo'lmay, dugonalari bilan o'tirgan bo'lsa-lar telefonni o'chirib qo'yadi. Obbo. Uyimizda chayon qattan paydo bo'ldi. Qo'shnimiz do'stan uyini buzib qaytadan qurishotdi-yu. O'rtog'im aytdi, uyimizdan chayon chiqdi deb. Balki qo'shnimizikidu. Bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Dede, şu buvam çayını korup kalıp öldürmeyenlerdi, azizini çakoyim bula. Ada, şimdi buvam, evvelki buvamda okşa bulup kaladımdı. Yok, balam buna kadın ha, balam. Büyüğün kalı bakıvatla, o da halası tuzalıp giderler. Etken iskesin. Buna kadın ha, balam buna kadın ha. Balacanlarım, sizler şimdi cimgin oturup durunlar. Ben hazır büyü canına haber alıp çıkamam. Doktorlayam indişme yaptı. Fakat köçeye çıkıp gitmeyle, hop mu balam? Abdi, dedeceğim, buğumunu korusuna salam ettim. Hop, elbette ayıtama. Vay, bir pas damoluydu yotup. Kuzum ilanıp kaptı ya, kulem keç bulup gitkendir. Vay, bolam, sılanem ağırak koydum ha. Alişehir, bolam, şifakhanadan çıkanım da hamura şutu yotum ha, sılaniki de. Uyatam bulup gittin, uydan bir havaram op geliyin, uyge borak alıydı oturdum. Yo, bu can, sizni qo'yvarimiz. Biz bilan qoling, bu biznikiga ko'chib kiring. Bolalar to'g'ri gapiryapti. Onam mana. Bolalarimizni enagasi emas, buvisi bo'lib biz bilan har doim yashang. Allohim, o'zingizga shukr.
Bitti balamı onunla üçte farzand verdi. Allah'ımge minden minge şükür. Nima yolak adıysiz Ayca? Nima? Men sizni farzand ismas mı? Oy ne unaqa deysiz bola canım. Siz ham meni farzandimsiz. Hammalardan o'zim o'rgili bolalarim. O'zingizni joningizni o'ylamay, meni bolamni jonini saqlab qo'yganingiz uchun rahmat sizga. Rahmat sizga. Har qanday odamni ham qo'lidan bunday mardlik kelavermaydi. Iltimos. Ana shu uyimizni farishtasi bo'lib biz bilan bir umr qoling. Siz meni ko'zlarim ochdingiz. Onalikning chin qalbini ko'rsatdingiz. Onajon. Jonim bolam, siz ajoyib onasiz. Bu jon, siz inoy bo'lib oyimga ham tarbiya berdingiz. Bir haftadan beri o'tirishga ham bormaysiz. Voy, o'zim o'rgilisizlardan, asal bolalardan. Endichi, masalan, bir ertak aytib beraman. Istasizlarmi? Ha? Qanaqa ertak aytib beray? Yalmog'iz kampir to'g'risida aytib beraman, xo'pmi sizlarga? Ana bir bor ekan, bir yo'q ekan, o'rmonda bir yalmog'iz kampir yashar ekan. Yalmog'iz kampir qanaqa kampir u? Ha? Kim aytadi? Yalmog'iz qo'rqinchli, yovuz, hammaga yomonlik qiladigan kampir, ha? U nimada uchadi? Nimada uchadi? Ha, ana yasha, ana sipirgida uchadi, ko'rdinglarmi? Ana endi u kampir birovlarga yomonlik qiladi, yaxshi odamlarni yo'ldan uradi, narsalarini olib qo'yadi. Ha? Bir kun o'rmonga quyon kirib qopti. U bilmasdan yalmog'iz uyini oldiga kelib qopdi-da. Voy, yalmog'iz kampir joni kiribdi-yu. Ha, sanimi hozir shunda ushiyman-u, xonamga olib kirib, uyimga seni qozonga solib pishiraman debdi. Shunda quyon yaqiniga kelgan ekan, quyonning quloqlari nima? Katta-katta tari eshitadi. Shunda quyon eshitdi-yu, bunda qarasa, yalmog'iz kampir kelayotgan ekan, qochibdi. Ana yalmog'iz kampir sipirgisiga o'tirib olib, ne quvlab ketibdi. Yalmog'iz. Ana ko'rdinglarmi? Enakigini yana nima qildi? Bo'rini oldiga boribdi yalmog'iz. Yalmog'iz bo'riga yalinibdi. Menga qara, bo'rijon, ana quyonchi meni yomon aldab ketdi. Shu quyonni menga tutib bergin-san. Shuni qozonga solib pishiramiz-di, ikkalamiz maza qilib yeymiz debdi. Bo'ri ko'nibdi. Ne bo'ri nima ikkaloviligi quyonni qidirib ketishibdi. Qidirib-qidirib topa olmay, ayiqni oldiga kelib qolishibdi. Ayiqqa ham etishibdi. Ayiqjon, bizanichi ana quyon yomon aldab ketdi. Shuni tutishga bizga yordam bergin, xo'pmi? Keyin qozonga solib pishirib, hamma o'z bahang ko'ramiz debdi. Bu ayiq ham bo'pti, mayli. Uchalamiz qani bir yuringlar, o'rmon tutaylikchi quyonni, bizani hali u aldab yuradigan bo'ldimi deb, uchchalovli quyonni qidirib ketdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, mehrob aka, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Navoralarim sizga chiqib olishibdi. Ha, bu yoqqa chiqib olishdi, o'tirishdi mana hammaligini erta ettirib, o'tirmay, bir ham yaxshi. Erta etib berdim bular ham, bular yaxshi. Butun ana Gulnoraning qizlari ham chiqib olibdi, Gulnora ham qidiryapti. Yaxshi ham siz keldingiz, qarang, shu xonadonga. Hamma bolalarimiz shu yerda. Rahmat, boringizga shukr. Rahmat, sizga ham rahmat. Gulmira qizim, hammaligi xudo xolasa a'lo baholarga o'qishadi maktablarda. Kelinim ham sizlarga berib ishlarini qiling deb, ishlarini qilib o'tiribdi deb. Voy, asal bolam, mana varam chiqinglar bizanikiga. Xudo xolasa, mayli, xo'p. Qizi. Mayli, yaxshi boringlar, chiqib turinglar. Xo'p, rahmat. Mayli, yaxshi boringlar. Xo'p. Voy, jonim asalim.
Ayın gavarama ama sana ayıcan gavarama. Kızım, bu canbıla mazak botırdıyla mı? İrte gitti verdiler mi sizlere? O soyemediğim. Aselim. Adinam kovatıra botırdılar. Şapken iki yasayım olarken. Ay bana bulam kanı. Bulam kanı da. Ay kaçan çıkardıyla? Sanam ki yasayım.